Tanasul a'zodan dori silib davolasa tahorat sunamdi. Savol. Assalomu alaykum. Ayollarning tanasul a'zosidan dori silib davolasa tahorat sunamdi. G'usl vojib bo'lamdi. Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sanolar Janobi Allohga bo'lsin. Durud va salomlar payg'ambarimizga, u zotning ali tavobatlarga, ashablariga va u zotga toki qiyomatgacha ergashganlarga bo'lsin. Ba'zida ayol kishi biror kasallikdan davolanish uchun oldi tarafdan dori silib yoki suv mang'uzib yoki durbun yoki tibbiy tekshirish asbobi yoki barmoq kirgizib tekshirtishi kerak bo'ladi. Bu ahvolda silingan dori yenib chiqmasa yoki boshqa bir narsa chiqmasa tahorat sunmaydi. Doridan bir qismi yenib chiqsa yoki boshqa bir narsa chiqsa tahorat sunadi. Barmoq yoki tekshirish asbobiga tanasul a'zo namligi yo'qib chiqsa-mu o'xshashla tahorat sunadi. Chiqqan narsa yoki namlik yo'qqan narsani tozalash kerak bo'ladi. Bu ahvolda tahorat sunudi deyishda garchi ayollarning odat yoki istihozi bo'lmagan chog'dagi matka ichi namligining pok yoki najis ekanligida va yana tahoratni sundirmasligida olimlarning qarashlari o'xshash bo'lmasa-mu, bu baribir oldi avratdan chiqqan narsa bo'lg'achqa oldi yoki orqa yo'ldan chiqqan odatdagi tarat yoki mazi yoki qon qatorliq najis narsalarga qiyos jihatdanmi najosatning billa qo'shilib chiqib qolish ehtimoli bor bo'lg'achqa ehtiyot jihatdanmi tahorat sunudi deyish muayyanlashidi. Imom Ibn Qudama aytadi: Zakar suyduk yo'lga may temitsa, yenib chiqsa tahorat sunib ketadi. Chunki bu oldi yo'ldan chiqqan narsadir. U odatda najis namlikni billa yo'qtirib chiqadi. Bu sababdan najis modda o'zi yolg'iz chiqqan holatga o'xshashla tahoratni sundiradi. Zakar suyduk yo'lga paxta tiqsa, paxta nam holatda chiqsa tahoratni sundiradi. Chunki u namlik yolg'iz chiqqan bo'lsa tahoratni sundiradi. Boshqa narsa bilan billa chiqsa o'xshashla sundiradi. U yana mundaq deydi: Maqatga urilgan suyuqlikning bir qismi tanasul a'zodan yenib chiqsa, istinja qilishi lozim. Maqatgimi dora yoki barmoq yoki uskuna yoki paxta solsa, yuqorqiga o'xshashla dori yenib chiqsa yoki silingan narsa namlikni yo'qtirib chiqsa, tahorat sunudi. Ba'zi olimlar bir narsa chiqsin yoki chiqmasin, avratni qo'li bilan tutgan ahvolda bu vaqtda kelgan ba'zi hadislarga asoslanib tahorat sunudi deb qaraydi. Lekin bu vaqtda kelgan boshqa hadislarga tayangan kuchli qarashda avratini tutish bilan tahorat sunmaydi. Barmoq yoki tekshirish asbobi quruq chiqsa, ba'zi olimlarning qarshida Imom Navaviy bayon qilgandek, yoki ayol kishi oldi yoki orqa tarafga tayoq yoki yep yoki barmoq yoki tekshirish asbobidek bir narsa kirgizgan bo'lsa, bir narsa yo'qsin yoki yo'qmasin, hammani tartib chiqarsin yoki bir qismini chiqarsin, o'xshashla tahorat sunudi. Chunki bu ikki yo'lning biridan chiqqan narsa, ammo kirgizishning o'zi tahoratni sundirmaydi, balki uni chiqarish sundiradi. Eng muvofiqi ba'zi Hanafi va boshqa olimlar degandek, kirgizgan narsa bir narsa yo'qmagan holatda quruq chiqsa tahorat sunmaydi. Lekin shundaqdimi ehtiyot jihatdan tahorat elvatgani yaxshi. Buningdan dora yoki paxta yoki boshqa narsa tanasul a'zoga silinishning o'zi tahoratni sundirmaydiganligi, uni tartib olganda namlik yo'qib chiqsa, andin tahoratni sundirdiganligi, quruq chiqqan ahvolda sundirmaydiganligi, lekin tahorat elvatishning yaxshiligi ma'lum bo'ladi. Yuqoriq ahvollarda ro'za sunmaydi. Islom fiqh akademiyasi Hijriya 1418-yili safarning 23-28 kunlari Jidda shahrida ochgan 10-navbatlik qurultayda tibbiy xodimlar bilan faqihlarning tadqiqotlarini ko'zdan kechirgandan keyin tuvandagi ahvollarda ro'zani sunmaydiganligini mundaq muayyanlashtirgan. Ayollarning oldi tarafiga selinadigan dora, chayqaydigan suyuqliq tibbiy tekshirish uchun durbun yoki barmoq kirgizish, durbun yoki uzuk qatorliqlarni balyatqo'ga kirgizish, yoki ayolning suyduk yo'liga kiradigan turba yoki durbun yoki rasmga tortish uchun soyidadigan rang yoki dora yoki do'saq suyduk xaltalarni yuyish suyuqligi. Albatta, tanasul a'zoga bir narsa solganda hissiyotlanib ma'ni etilib chiqitish ahvoli ko'rilsa, tahorat sunib qolmay g'usl vojib bo'ladi. Ro'zdor bo'lsa, ro'zasini sunib ketadi. Alloh eng to'g'risini bilguchidir. Fatvoda doktor Abdul Aziz rahmatulloh. Fatvolar majmuasi 3-tom.